muammo emas. Teleportni ishga tushiraman. Assalomu alaykum, siz aqlvoydasiz. Va alaykum assalom, men bu yerga qanaqa kelib qoldim? Xavotirlanma. Sizni bir necha daqiqada teleport qildim. Siz haqiqiy basketbolchimisiz? Hamma haqiqiy basketbolchiman. O'zbekiston terma jamoasida basketbol o'ynayman. Bizga ham mashqlarni o'rgating. Albatta, men sizlarga o'rgataman. Hozir biz sizlar bilan birgalikda mashqlar qilamiz. Kuchimizga kuch qo'shar, badan tarbiya qilish. Qani sen ham baravar, biz bilan ishga kirish. Shodlanamiz, kulamiz, doim tetik yuramiz. Sog'lom bola bo'laylik, har kuni mashq qilamiz. Qo'llarni ko'taramiz. 1, 2, 3, 4, biz chaqqon quvnoqmaymiz. Biz shunday mashq qilamiz. Bizani mashqlarimizga kelinglar. Biz sizlarni terma jamoa bilan basketbol o'ynashga o'rgatamiz. Albatta boramiz. Teleport vaqti tugayapti. Siz bilan xayrlashamiz. Shoshmang, shoshmang. Endi esa sizga vaqti. Kuchimizga kuch qo'shar, badan tarbiya qilish. Qani sen ham baravar, biz bilan ishga kirish. Mashg'ulotimiz sizga yoqdimi? Bolalar, sizgacha unday bo'lsa, mashqlarni takrorlab borishni unutmang. Yana ko'rishguncha. Biz chaqqon quvnoqmaymiz, biz shunday mashqlar.